Abrorbek Qodirjonov degan birodarimiz savol. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Domla, tahorat bir vaqtda bir joyda bo'lishi shartmi? Oyoqni bir oz keyinroq boshqa joyda yuvib olsa bo'ladimi? Deyaptilar. Bu masalada Hanafiylardan hikoya qilib rivoyat qilinadi. Ya'ni biz hali darsga aloqador bo'lgan narsani aytayapman. Hanafiylarda tahorat oyatidagi atflar, vav harflari tartibni vojibligini bildirmaydi. Jamning vojibligini bildiradi. Abu Hanifaning ijtihodlari bunda vav jam'iyya sifatida kelgan. Yani nima degani bu? Alloh taolo aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ilas solati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. Mana shu 4 ta amalni Alloh taolo Qur'oni Karimda Moida surasida ta'kidladi. Ey iymon keltirganlar, namozga turadigan bo'lsanglar, namoz o'qishni iroda qilsanglar, betahorat bo'lsanglar, faghsilu wujuhakum, yuzinglarni yuvinglar. Va arjulakum ilal kabayn, qo'linglarni to'fig'i bilan qo'shib yuvinglar. Va bilan keldi. Vamsahu bi ruusikum, boshingizlarga masx tortinglar. Va arjulakum ilal kabayn, ya'ni qo'linglarni oyog'inglarni to'fig'i bilan qo'shib yuvinglar dedi. Mana shularni 4 ta amalni vav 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 bilan atf matuf qildi, bir-biriga bog'ladi. Bundan Abu Hanifa aytadilarki, vav bu joyda jamiyatni bildiradi. Shu 4 ta amalni qilsa bo'ldi. 4 ta amalni qilsa bo'ldi. Farz 4 ta amalni bajarsa bo'ldi. Oldin oyog'ini yuvib, keyin boshiga mas tortib, keyin yuzini yuvib, keyin qo'lini yuvsa ham tahorat tahorat bo'laveradi. Faqat tarki sunnat bo'ladi. Sunnat nima edi? Sunnat Qur'onda kelgan tartib bilan qilish sunnat edi. Nimaga sunnat deyapti Abu Hanifa buni? Chunki vav bu yerda jamlashni o'z ifodasida ko'rsatgan deydi. Imom Shofiy aytadilarki, yo'q deydilar. Bu joydagi vav tartibni bildiradi. Faghsilu wujuhakum va aydiyakum ilal marafiq. Oldin yuzni yuvib, keyin orqasidan o'sha zahoti hech narsa aralashtirmasdan yuzni yuvasiz, qo'lni yuvasiz degan ma'no bor bunda. Vav shunga ifoda qiladi. Ikkalasi ham to'g'ri. Ijtihod masalasida Abu Hanifaning mazhablariga biz ergashamiz. Bizda yuzingizni yuvgandan keyin ozgina o'tib, keyin qo'lni narroqqa borib, keyin boshqa mas tortib, narroqqa borib, keyin oyog'ini yuvsangiz tahorat tahorat bo'laveradi. Faqat komil bo'lmaydi. Ya'ni savobi kam bo'ladi, sunnat tark qilingan bo'ladi. Lekin farz ado bo'ladi. Imom Shofiyda unday emas. Imom Shofiyda niyat ham farz. İmam Şafii'de tartıban farz. Oraya başka narsa koşulup kalsa taharat batıl buladı. Tartıban farz, oraya narsa koşulmaslık gerek. Demek bizde caiz buladı. Bu ne kadar meseleler? Zaruret yüzesinden, mesela yüzünüzünü yüldüğünüz, kolunuzunu yüldüğünüz, başınızı mahs tarttığınızda şimdi ayağını yuvuş gerek. Turgan caizde yüzeyiz, kıyneri yapsız. Sen içki rapka kırıp, ülkeye yok ki bir cahaya, ıstıkrar cahaya barıp, paypoqlarni yechib, maxslarni yechib yuysangiz, sharoit qulayroq. Unda joiz bo'laveradi. Joiz bo'laveradi Hanafiy mazhabiga ko'ra.